Assalomu alaykum aziz YouTube qatnashchilari, sizlar bilan yana men Sohibjon Asrorov, sizlar Sohibjon Asrorov kanalidasiz. Bizlar bugun mana shu kommentariyada yozgan aka-ukalarimizni talablariga binoan Jizzax viloyatiga keldik. Mana ko'rib turganlaringdek, Jizzax Osiyo bozori. Jizzax Osiyo bozorining o'rtasida mana shu yerda temir tunikalar sotilar ekan, mana shu yerda. Bu yerda tayyorlanar ekan tunika fon, mana shu cherepitsa, shiferlik, hamma narsa nima ekib bo'lsa tayyorlanadi. Mana shu ekrandagi raqamlarga telefon qilaverasizlar, nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Qolaversa, hozir mana shu yerda nimalar yasaydi, batafsil tushuntirib o'tamiz mana. Mana shu tunikamiz nima deyiladi, qalinligi qancha, nimalar yasaladi? 5likdan? 2likdan boshlab 5gacha bo'ladi. Xullas, bularni 2likdan 5likgachasi bor. Eng yuqasi 2lik bo'ladi. 2lik 38 mingdan boshlanib 75 minggacha. Nimasi u? Qalinligi? Yo'q. Shunday sotilishimi yoki bo'lmasa nimaga qayirib berishi nimasi? Ichida vanna bo'lsa hammasi ichida 38 mingdan 70 minggacha. 1 metri 38 ming so'mdan 70 ming so'mgacha qalin yupqaligiga qarab, to'g'rimi? 5ligi 78 ming so'm uchun 75 ming so'm eng qalin. 75 ming so'm, ha? 75 ming so'm eng qalin deyiladi. Xullas, bu yerda hozir necha xil tunika bor, necha xil rangda bor? 8 xil. 8 xil, ha? Mana shu videoni boshida shapkada ko'rasizlar, qanaqa qilib cherepitsalar tayyorlangan, nima tunika fonlar o'shalardan biz sizlarga qo'yib, chunki bu yerda hozir yo'q ekan, o'shaning uchun avvalgi tayyorlanganlar rasmlari bor deb o'shalarni qo'yib qo'yamiz. Bu yerda endi qaysi bu atinkovaymi bu? Yo'q, asfalt. Nima? Asfalt. Asfalt? Asfaltmi bu nom? Bu nimalarga asosan? Bu hozir moda bo'libdi, tomga ishlatiladi. Tomga? Tunika fonga ham ishlatsa bo'ladi. Yani onun yanında şikolat sivet. Şikolat siveti var. Yaşıl. Şikolat, yine yaşıl siveti var. Yana kanakası var. Yani bu tam onda kaymak, ok. Yani bu... Bu tunika fonlar gavla. Bu tunika fonlar. Asıl son tunika fonlar gibi de kursu tekti. Xullas, kalam, mana bu, mana shu rangini aytib o'tsangiz. Qaymoq sivet. Qaymoq sivet. Uchligi bu. Bu uchlik. Narxi qancha? 57 ming so'm bu. 57 ming so'm 1 metr, ha? Oq bu deyiladi, bu, ha? Bu oq, bu 35ligi. Bu 35. 3,5 likda shunda. 3,5 lik metri qancha bu? 63 ming so'm. 63 ming so'm. Bu ham qaymoqmi? Yo, qaymoq 35ligi bu. Qaymoq 35. 3,5 ligi bu, ha. 0.35 metri qancha buni? Bu ham 63 ming. 63 ming so'm. Oqiga kelamiz mana. Bu uchligi bu. Bu uchlik sal yuqoroq varianti bu. Bu 57 ming so'm. 57 ming so'm. Bunisichi? Bu 208 bu. 208? 208 bu yanada yuqoroq, ha? Ha, bu 55. Bu nimaga ishlatiladi asosan? Bu asosan tunika fonga. Tunika fonga yuqoroq bo'lgani yaxshi. Ya qalini ham bo'laveradi. 208 uchlik bo'lsa, tunika fonga eng qalini nechidan urib beraladi? 35. Ha? 35. 35. 4 5liklar bo'lmaydi ular. Bular sal puli baland bo'ladi. Yo'q, mayli, puli baland bo'lsa ham ursa bo'ladi. Shu savol kommentariyada yozmasam o'zimiz birdan yechib ketaylik demoqchiman-da. Bo'ladi. Xullas, qalin yupqaligini 1.8 dan boshlanadimi, 2 danmi? 2 dan boshlanadi. 2 dan boshlanib 5 gacha bo'lsa pulini versangiz o'sha 5likdan ham sizga tunika fon qilib berilaveradi. Keyin aka, bular mana tayda pechatli hammasi. Nimasi? Tayda pechatli yozilgan. Mana bu yozuvlarni aytmoqchimisiz? 0.30 mm-da bu, ha? Shunday. Uchlik bu. Так, Demir Master Prium Semiz bu turkcha yozuv nima bu? Semiz zavod kabi. Semizi? 0.30li. 0.30lik, ha. 0.35 bo'lsa 0.30. Markalar ko'rilgan mana. Keyin bu tomonda latok kanyogi bo'ladi. Pitli. Tayyorlanadigan narsalarga keladigan bo'lsak, o'sha qalin yupqaligiga qarab yana bir bor qaytarib o'tamiz. 2likdan 5likgacha bor. Narxini yana bir bor ayting, nech pul dedingiz? 38 ming so'mdan 75 minggacha. 38 ming so'mdan 75 ming so'mgacha bo'ladi. Tayyorlangan mana shu latoklarni ham topib qo'y, nimani? Latokmi, nima bor bu yerda? Latok kanyog. Latok deyiladi, hozir krishalarga qo'yilyapti, orqasidan 8lik 10lik taxtani qo'yiveradi, to'g'rimi? Klopka. Mana shularni nima qilib turib, hozirgan taxta bozorda ham video qildik. Xullas, kalam, mana shu latoklarni metri nech pul hozir endi? Bular 3ligi 15 ming so'm, 35ligi 17 ming so'm, 19 ming so'm qalinlashib ketarkan bu yog'i. 15 ming so'mdan 1 metri. Ha. Eng qalinichi 19 ming. 19 ming so'mgacha 1 metri latok deb bo'ladi.
kimdir kirish qilayotgan bo'lsa, o'zi metrini hisobini oladi. Mana bu ham shu narsami? Ha, bu ham latok qaymog'i. Qaymoq rang. Mana bu yomg'irga, changga nima ko'rinib turibdi, unga e'tibor bermaysizlar. Mana bu yerda atsinkovkadan tayyorlanganlari ham bor ekan. Bu ham latokmi? Bu ham latok. Intayda ekan yo'g'i. Tak. Tak. Kan yo'g'i mana, mana bumi? Ha. Bu nimaga tepaga kankida, qarochi. Kanki qilar. Kankini metri nech bulu? Bu ham shunda 15 mingdan 19 mingga. 15 mingdan 19 ming so'mgacha qanaqa razmer qoniqtirsa, qanaqasini xohlasangiz, o'shanidan zakaz qilaverasiz. Latoklar ham xuddi shunday. Ana hamma narsasi bor. Biz hozir ko'rsata olmayapmiz, faqat tunika fonlarda, tunika fonlarda shapkada rasmlarini ko'raverasizlar. Qolaversa, mana bu yerga bitta rasmlardan qo'yib qo'yaman. Mana shu rasmlar. Mana shu rasmlar o'sha tunika fonlarda rasmlari bo'ladi. Sizlar xohlagan razmerda qilib beraveradi. Xullas, bugungi videomiz mana ko'rib turganlaringdek Osiyo bozoridan endi hamma joyga kirib o'tirmadim. Mana shu hech kim meni bu yerga chaqirgani yo'q. O'sha musofirda yurgan aka-uka, opa-singillarimiz talablariga binoan mana shu Jizzaxdan ham bitta video qiling degan uchun Jizzax viloyatiga keldim. Mana shu eng o'rtasi, mana birinchi qatorni o'rtasiga keldikda bu sotuvchini tanimayman ham, birinchi ko'rishim. Men to'g'ridan-to'g'ri kelib mana shu yerdan video qilyapman mana. Narxlar o'sha. Ha, yana bitta narsani aytmayman. Bu aytilgan narxlardan biroz tushishingiz ham mumkinmi? Asosan aka, kelishdi. Ha, ko'proq olsalaringiz kelishtirib beradi. Mana shu Sohibjon Asror kanalidan keldim desalaringiz, kelishtirib chiroyli qilib beradi narxlarini. Mana shu necha gektar bu katta joyda olgan menimcha bu yer ham. Ichkarilariga kirib ham o'tirmadik hozir. Xullas, qalan bugungi videomiz, bugun chislomiz 13-avgust. Jizzax viloyati Osiyo Karvon saroy bozori deyilardi. Avval hozir Osiyo bozori deyiladimi? Bir 20 yillar avval o'tganimda Karvonsaroy bozori yozib o'tirardi-da. Osiyo bozoridan video qildik. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.